Assalomu alaykum, Rizoboy kompaniyasining aziz, hurmatli ustalari. Mana bugun sizlarga armaturalarimizni tanishtirib o'tsak, akalar, usta akalar. Bizni korxonamiz temir mahsulotlari armaturadan 22, 20, 18, 16, 14 va 12 lik armaturalarimiz mavjud bo'lib, bularda albatta narxlari tushishni boshlamoqda. Sizlarga tanishtirib o'tsam, 31 lik armaturalarimiz 33 ming narxlar sotilayotgan edi. Hozir скидка narxida 31 mingdan tortib 29 minggacha narxlari tushdi mana. Usta akalar, 14 lik armaturalarimiz 12 ming sotilayotgandi. Hozir narxlar yana tushib 11 mingga tushib qoldi aka, usta akalar mana. 11 mingdan ham tushirsak bo'ladi buning narxini. Xo'p, 12 lik Toshkent Chirchiq armaturalarimiz 8 ming, 9 ming sotilayotgan edi. Mana narxlar buni ham tushdi. 7700 gacha sotsak bo'ladi bular sizlarga. Xo'p, sizlarga yana profillarimiz, 6 ga 4 profillarimiz Toshkent fabrikasidan to'g'ridan to'g'ri yetkazib olib kelinmoqda. 31 ming, 32 ming sotilayotgan narxlar hozir mana tushdi. 29 mingdan bemalol kelib xarid qilsalaring bo'ladi, usta akalar. Xo'p, 10 ga 10 profillarimiz qalinligi 3 стена 95 mingdan bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Albatta bundan tashqari yana profil temir mahsulotlarimiz assortimentimiz juda ham yuqori. Kelib bemalol xohlagan размер ingizda, xohlagan qalinligingizda 2 ga 2, 4 ga 4, 8 ga 6, 6 ga 4, bag'rida 4 ga 2, 4 ga 2 larda juda ko'p assortimentida xarid qilishingiz mumkin va albatta truba mahsulotlari ham. Truba mahsulotlari yuzlik trubalarimiz uchlik qalinligida ham mavjud. 15lik, 20lik, albatta turli xil assortimentlar olsanglar bo'ladi. Kimda kim bizga murojaat qilish uchun kelishlaring mumkin yoki pastdagi raqamlarga murojaat qilishlaring mumkin bemalol. Manzilimiz Rizoboy kompaniyasi paxta klasterida ro'parasida, Gigantga ketish yo'lida. Albatta bu yerda topish oson va qulay. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Ishonchli, sifatli mahsulotlar sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz iloji boricha. Kelib bemalol bizdan mahsulotlaringizni xarid qilishingiz mumkin.